NTT kanali namoyish etadi. Sevimli kanalingiz orqali allaqachon muxlislarimizga qadrdon bo'lib ulgurgan Elvin va burunduqlarning sarguzashtlari davom etadi. Elvin, Simon va Teodor hamda ularning do'stlari Brittany, Janet va Eleanoralar Dave boshchiligida dengiz sayohatiga yo'l oldilar. Ularning ilk sayohati bo'lgani uchun bo'lsa kerak, burunduqlar yana o'zlarini ko'rsata boshladilar. Ammo bu ularga qanchalik qimmatga tushishi xayollariga ham kelmagan bo'lsa kerak. Shunday qilib, Elvin va uning do'stlari endi kimsasiz orolda. Qiziq, bu orolda ularni qanday sarguzashtlar kutayotgan ekan? Bilishni istaysizmi? Unda aslo o'tkazib yubormang. Elvin va burunduqlar 3 NTT oilaviy kanalingizda.